Endi Andijonda qish faslida ham qovunlar yetishtiriladi. Qanday qilib deysizmi? Andijon innovatsion g'oyalar ko'rgazmasiga tashrif buyurganlar nafaqat ana shunday qovunlar, balki agrar sohasidagi yangi innovatsiya va g'oyalar bilan tanishishga ham muyassar bo'lishdi. Tuproq tahlili mobil laboratoriyasi qish faslida ham qovun yetishtirish g'oyasi, quyosh panellari orqali yaratilgan innovatsion texnikalar namoyishi Andijon shahrida ish boshlagan innovatsion g'oyalar ko'rgazmasida taqdim etildi. Belarusiyadan, Hindistondan, mana Koreya, Janubiy Koreya Respublikasidan qator mana shu xorijiy hamkorlarimiz ham qatnashyapti. Bularni olimlarimiz bilan birgalikda bir hamkorligini yo'lga qo'yish, yosh talabalarimiz, magistrlarimiz, doktorantlarimizni o'zaro hamkorligini yo'lga qo'yish asosiy vazifamiz. Ko'rgazma ishtirokchilarining e'tiborini tortgan tuproq tahlili mobil laboratoriyasida fermerlar, tadbirkorlar Germaniyadan keltirilgan uskunalar yordamida tuproq tahlillarini olib borishlari mumkin bo'ldi. Mazkur laboratoriya yerdan foydalanuvchilarga tuproqni tahlil qilib, ko'z o'ngida sifatli aniqlik asosida tekshiruvlarni olib borish imkoniyatini beradi. Yana bir g'oya ham ko'pchilikda qiziqish uyg'otdi. Qish faslida ham hech qanday issiqlik tizimisiz maxsus issiqxonalarda yanvar-fevral oylarida ham qovun iste'mol qilish imkoniyati mavjud. Qovun yetishtirish sistemasi haqida to'xtaladigan bo'lsam, qovun yetishtirish sistemasi hozir O'zbekistonda yo'q bo'lgan sistema hisoblanadi. O'zbekistonda hozirda qovunlarni ochiq maydonda yetishtiriladi. Shu sababli ham qishda qovun yetishtirish imkoni yo'q. Bizni olib kelgan sistemamiz esa qishda ham hech qanaqa ishlatish tizimisiz qovunni yetishtirish uchun moslashtirilgan. Bunda bizga quyosh nuri yordam beradi. Hech qanaqa gaz yoki bo'lmasam ko'mirdan foydalanishni keragi bo'lmay qoladi. Sayyor O'g'lomjonova va Nasibulla To'rajonov hudud informatsion dasturi uchun Andijondan.